Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Sallallahu aleyhi ve sellem ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahumme la ilme lena illa ma 'allamtana innaka entel alimul hakim. Allahumme la fahme lena illa ma fahhamtana innaka entel cevvadul kerim. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Kadırdan aziz biraderler, bugün seferdemiz. Bazı dolzart meselelerde münasebet bildiriş mavzuları köpeyip geldiği için biraz fırsat ganimet bilip bazı meselelerde toktalı tutmakçımız. Fransiyada bu yetken vaziyet doğrusu da münasebetini yazma şekilde koyduk. Doğru rağı bu aynen uşa avvalgi urunuş. Charlie Hebdo'dagi Peygamber aleyhissalatu vesselam'ga karşı karikatura oqibatida bazı insanlar o joyga qurolli hücum qilgan ve ulardan bir neçtesini qatl qilgan. O'shani sud jarayoni boshlanyapti. O'sha jarayon boshlanganlik munosabati bilan ular yana provokatsiyani boshlashdi. O'sha Emmanuel Macron'ni o'zi chiqib bunu kullab kuvvetleştiğini, Fransiyada erkinlik, kullas, çekere yoğuluğunu, yani provokasyon kılışı yaptı, fitne. Demek ki Fransiyada Müslüman köp biraderler. Fransiyanın tüp ahalisinden köre, o joyda Müslümanlar köp. O şey, Müslümanların köplüğü Fransiyanın tüp ahalisini, ya ki siyasi, siyasetçilerini teşvişke saladı. Uşa teşvişler içi de Müslümanların yamanatlı, kılıçlı için olunuşlar var. Yani bir nesane yakşı islap koyamız. Yeryüzü de en köp hakaret kılın edigen zat Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Afsuslar bolsun, lekin bu bor hakikat. Her günü Peygamber aleyhissalatu vesselam'a nispeten hakaretler, kampanyaları tohtamasından urunadı. Lekin barchasi tuhmat asosiga mana shunga o'xshagan paskashlik usullari bilan qiladi. Lekin Nabi sallallahu aleyhi ve sellem'a canını fido qiladigan zotlar ham, ya'ni eng ko'p canını fido qilaman degan ergashuvchisi bor zot ham Nabi sallallahu aleyhi ve sellem. Shuning uchun odamlarning maqtovi yoki yomonlashi nisbiy narsa hisoblanadi, u bilan o'lchanmaydi. Payg'ambar alayhissalotu vassalomning hayotdagi tutgan o'rinlari va bizga qoldirgan sunnatlari va u asosida siz biz amal qilib, islom ummatining haqiqiy o'rniga namunasi sifatida hayotda yashab ko'rsatishimiz kerak. Fitnalarga, har turli provokatsiyalarga uchmaylik. Ba'zi o'zbek zabon blogerler, Müslüman, yani sünneti, sireti, Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın sünnetlerinden nusuh olgan bo'lsa da, lekin hiç kimge aitmesden borib portlatish gerek, öldürüş gerek, katılı kılış gerek degen provokatif narsalarını tarqatib yaptı. O'zi bilmeydi. Bu qilayotgan işleri İslam'a fayda mı, zarar mı? Ularga mulohaza yok. Ularga mavzu topildi. Müslümanlarını hayajonlantirib, bunaqangi akıl ve iman, nakıl ve akılge münasip bugün gapni gapirmasdan Müslümanların hıs-hayacanıge oynaşı yaptı. Braderler, düşman hıs-hayacanımızını, kozgalışını hokla yaptı. İçimizde kim şunaka işlerde provokasyonu targıp kılıyatken bulsa, ular özü bilip bilmezden düşmenge hizmet kılı yaptı. Kozna uçamız, elbette akılı hoşu cahide Müslümanlar köp. Köpeyi bari yaptı. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Fitne fasadını demeligini bilip kaldık. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Düşmanın kimliğini tanıp kaldık. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. O şey düşman bizni içimizge her türlü fitne fasad kozgatucu gruplarda kirgizip yürgenliğini hem bilip kaldık. Bilip kaldık sar adam. Salafisi var mı, hizbisi var mı, çalapisi var mı, talapisi var mı, hemesi ozu bilip bilmesden düşmanın hizmet kılıp yürgenliğini. Bu millet, bu ümmet, elhamdülillahi rabbil alamin, örgendi, bildi, indi, kimge ergeşiş gerekliğini ham, mülahazasını kılı yaptı. Köp adam soru yaptı, bizge ruhat veriler, kimge eş değilik.
Brotherlar, mesela Ahl-i Sunna ve Cema'a, Aş'ari mezhebi, Maturidi mezhebi, Tört mezhebini fikhde, özüge imam de bilgen ve özünün yaşayatken diyarıda bir mezhebini mahkem üşlep, şunge targib kılıyatken ulamalarını mahkem üşleyürün. Mahkem üşleyürün, şu zotlarda, mesela akide meselesi de, şuna kangi ihtilaflı meselelerde, hazır Özbek zaban Müslümanlar içi de ilim asasıge fundamental yondaşadigan, teologik yondaşadigan Şeyh Muhiddin Hafizahullah barlar Mısır'da. Bu kişini eşitib olin, başıdan kanalları var. Şeyh Muhiddin deb qidirsangiz çıkadı. O'sha joyda akide masalalarida, her türlü masalalarda salafi jamoalarning shubhalariga, ya'ni konkret javoblar berib qo'yganlar. Uni eshitib o'rganib olganingizdan keyin fundament hosil bo'ladi. Keyin kimni eshitsangiz unga qarshi immunitetda javob bera olasiz. Ko'rdinglar, yana yaqin o'rtalarda odamlar o'sha troll profillar qasddan bunaqangi ishlarni qilib yurishganlarini va ular sharaf, nomus aytayotgan gapida sobit turish muqaddasotlari yo'q ularda. Ular nima qilib bo'lsa ham o'sha shaxsiy adovat ustiga qurgan tushunchalarini targ'ib tashviq qilish bilan ovora. Alloh taolo ularni balosini berdi, e'tibor bermaysizlar. Ular tashkiliy, shtatli odamlar, u shtatdagi odamlarning gaplari shariatda olinmaydi. Xo'p, bir savol kelgan, o'sha savolni bir o'qib bersanglar, bir o'shanga to'xtalib o'tamiz qisqaroq. Chunki bizda yana bir boradigan joylarimiz bor. Savol kelibdi, ya'ni ba'zi Ash'ari Maturidiylik masalasi to'g'risida ko'pchilikka tarqayotgan ekan. Shuni javobini bir berishga harakat qilamiz. Xo'p. Sodiq Samarqanddan Ahli Sunna kim deb so'ralganida Ahli Sunna va jamoa bu sahobalarning yo'llaridan yurgan kishilardir. Ular nima nom bilan atalishining ahamiyati yo'q. Maturidiy bo'ladimi? Ash'ari bo'ladimi? Mu'tazila bo'ladimi? Jahmiya bo'ladimi? Ulardan qaysi biri sahobalarga ergashsagina Ahli Sunna hisoblanadi deb javob bergan. U o'zining gapiga payg'ambarimiz alayhi salomning quyidagi hadislarini dalil sifatida keltirgan. Albatta, Bani Isroil 72 millatga bo'linib ketganlar. Ummatim 73 millatga bo'linadi. Faqat bitta millatdan boshqa barchasi do'zaxda bo'ladi, dedilar. Shunda sahobalar: "Ey Allohning rasuli, ular kim?" deyishdi. U zot: "Mening va sahobalarimning yo'lida bo'lganlardir," dedilar. Imom Tirmiziy rivoyat qilgan. Savol. Shuna qadar to'g'ri demoqchi. Ha, shu qanchalik to'g'ri? Mana shu gap tarqatdi. O'zi avvalam aytganmiz. Sodiq Samarqandiy birodarimiz, Alloh muhofaza qilsin, musofirchilikda yurgan bir yaxshi solih insonlardan ilmiy faoliyat sifatida yuritayotgan ishlari, lekin har doim musulmonlar orasiga ixtilof solishga, musulmonlarni o'zaro bir-birlariga adovatlashligi sabab bo'lyapti. Odob bilan, sokinlik bilan, asta-sekin aytib qo'yilyapti. Ko'pchilik u kishining gaplarini sokin gapargani uchun to'g'ri deb o'ylayapti va qarshisida musulmon birodarlarga nisbatan adovat shakllanib qolyapti. Buni oldini olishimiz kerak. Sodiq Samarqandiyning shaxsiyatlari to'g'risida mutlaqo kirishmaymiz, lekin aytayotgan gaplarini ilmiy asosga suyanmaganligini, aynan mana shu gap hozir Ahli Sunna va jamoa kim? Haq yo'lda yurgan jamoat kim degan savolga bu tarzda javob berish bir necha noqulayliklarni keltirib chiqaradi. Birinchisi, Ahli Sunna va jamoa sahobalarning yo'liga ergashgan kim bo'lsa ham o'sha Ahli Sunna va jamoa degan javobni beryaptilar. Bu gap nisbiy birodarlar. O'sha tarixda kim bo'lishdan qat'i nazar adashgan toifalarning deyarli barchasi o'sha sahobalarga ergashyapmiz, haq yo'lga ergashyapmiz degan da'vo qilgan. Sahobalarning yo'liga ergashayotganligini kim tasdiqlab beradi? U quruq da'vo u. Sahobalarning yo'liga ergashyapman deyapti-da bittasi. Men
Peygamber aleyhissalatu vesselamni haqorat qilgan düşmanlarga qarshi post yozsam, o'sha postda menga qarshi yozyapti. O'zi musulmonman deyapti. Men salafiyman deyapti. Ya'ni salafiyman deb turib, Peygamber aleyhissalatu vesselamni haqorat qilgan odamlar tarafiga turib men bilan urushyapti. Davosi sahobaga ergashaman degan da'vo. Bu nisbiy birodarlar, sahobaga kim ergashgan? Masalan, biz tirik yurgan, mana bugungi kunda yurgan odamlardan, tiriklaridan 100%dan so'rang, sahobaga qanaqa ergashasan desangiz, salaf sahobagacha bo'lgan san'at orqali ergashadi. Sahobalarga ergashish fiqhda 4 mazhab orqali bo'ladi. O'sha 4 mazhabni hammasidan xohlagandan olaveraman degan odam sahobaga chiqib bora olmay qoladi. Sahobadan ko'ra o'zining fahmini o'ziga imom qilib oladi. Bu noto'g'ri bu. Qur'oni Karimda 2 o'rinda buni qattiq tanqid qilgan Alloh taolo. Afaraayta man ittakhada ilahahu hawa. O'zining shaxsiy tushunchasini, havoi nafsini iloh qilib olganiga qaramaysizmi? Boshqasida araayta kelgan. Ko'rmaysizmi bunaqalarni? Sahobaga ergashaman degan gap, to'g'ri gap. Lekin rostdan ergashasanmi? U da'vo, u quruq da'vo. Qanday ergashasan? Sahobaga mazhab orqali ergashamiz birodarlar. Fiqhda Abu Hanifaning yo'llari orqali ergashamiz biz. Masalan, Makka-i Mukarramada Ahmad ibn Hanbalning mazhablari bilan ergashadi. Afrikaning ko'p joylarida Maliki, Misrda boshqa joyda ko'p joylarda Shofiiy mazhabi bilan ergashadi. Bu masalaga berilgan javobning birinchi to'ldirish kerak bo'lgan joylari. Orada bo'sh joylarni tashab ketilyapti. Oson ko'rsatilyapti. Va salafiylik da'vosida yurgan odamlar mana shu oson narsa to'g'ri-ku bu degan yengil, sathiy, yuzaki tushuncha bilan boshqa odamlarni yo'ldan adashgan deyishga borishyapti. Qanaqa qilib to'g'ridan to'g'ri sahobaga ergashadi? Qanaqa qilib? Bu oddiy gap emas-ki, buni to'ldirish kerak. Sahobaga ergashish butun ummat, butun islom ummati tarix mobaynida ittifoq qilgan gap mazhablar orqali ergashadi. Aqidada Ash'ariy, Maturidiy orqali ergashadi, boshqa yo'l yo'q. Bu birinchisi. Ikkinchi masala birodarlar. Ash'ariy bo'ladimi, Maturidiy bo'ladimi, Jahmiy bo'ladimi, Jabriy bo'ladimi deb Ash'ariy, Maturidiylarni Jahmiy, Jabriy, Mu'tazilalar bilan yonma-yon zikr qilish bu animatsion udar bu. Bildirmasdan odamlarni fikrini ongini ostiga hujum qilish bu. Ash'ariy, Maturidiy hech qachon Mu'tazila, Jahmiylar bilan va bo'lib qo'shilmaydi. Tarixda, islom tarixida Ash'ariy, Maturidiy deyilsa, Mu'tazila, Jahmiylarga qarshi bir jamoat sifatida fikrda shakllangan. Shuning uchun Ash'ariy, Maturidiy deyilmagan. Nima deyilgan? Ahli sunna deyilgan. Ahli sunna val jamoa Mu'tazilalarga raddiya beribdi desa, ha, Ash'ariy, Maturidiylar raddiya beribdi-da deb tushunilgan. Ularning asl nomi Ahli sunna val jamoa bo'lgan. Bu ham subliminal urinish. Odamlarga to'g'ri gapirganga o'xshaydi, ong ostida noto'g'ri tushuncha qolib ketadi. Ash'ariy, Maturidiy, Mu'tazila bilan yonma-yon zikr qilinmaydi. Endi Sodiq Samarqandiy birodarimiz keltirgan hadis, Imom Termiziydagi hadis. Bu hadis birodarlar, Payg'ambar alayhi salatu vasallam umrlari mobaynida aytgan yagona hadis emas. Mana bu mavzuga aloqador. Kamida men turuqlari bilan yaqinda shuni ko'rdim. 10 yaqin hadis bor. Aynan mana shu mavzuga aloqador. Ular ichida faqat Ma ana alayhi va ashabi, men va sahobalarim turgan yo'l degan gapdan boshqa gaplar ham bor. Ibn Mujada rivoyat bor, alaykum bisawadil a'zam deganlar. Mana shu hadisda. Mana shu hadisni boshqacha matn ko'rinishi. Nima degani? Katta jamoatni lozim tutinglar deganlar. Men va sahobalarimning yo'liga ergashinglar. Bu Sodiq Samarqandiy keltirayotgan hadis, lekin bu hadisni to'ldiruvchisi bor. Xo'p, Payg'ambar alayhissalom va sahobalarning yo'liga ergashayotganlar kim? Degan javobni Imom Ibn Mujaning rivoyatida bor. Alaykum bisawadil a'zam, katta qoralik. Katta qoralik kim? Bu hozir bugun biz bugungi jamoatga nisbiy ishlaydi, aniq ishlamaydi, nisbiy ishlaydi. Lekin ulamolar aytadiki, katta jamoat kim o'zi tarixda? Desa, Ash'ariy, Maturidiy aqidada,
fiqhda masalan mu'tazilalar jamoat sifatida qanaqa shakllangan? Mu'tazilalarga kim ergashgan tarixda? Davlat qilib qurgan bo'lsa ham kim ergashgan ularga? Hech kim ergashmagan. Ergashgan oz sonli odamlar bo'lgan. Shiyalarga oz odam ergashgan. Jabriylarga deyarli hech kim yo'q. Ular ma'lum muddatdan keyin yo'qolib ketdi. Qadariylar yo'qolib ketdi. Bular oz oz odamlar. Bularni bugungi kunda ba'zi ranglari bor xolos. Masalan, Mu'tazilaning bir ushoqi, bir qo'li Hizbiylar. Qadimda havorijiylik bo'lgan. 6000 odam, keyin 2000 ta tavba qilgan 4000 dona odam. 4000 dona odam. Bir bosh ko'targan yo'q bo'lgan. Bugungi kunda salafiylik o'shalarning bir rangi. Xo'p. Osha hadisning davomi nima ekan? Alaykum bis-sawadil a'zam. Katta jamoatni, katta qoralikni lozim tuting deyaptilar. Katta qoralik kim edi? Ibn Hajar Haytami aytadilarki, Ibn Hajar Haytami aytadilarki, Ash'ari va Maturidiylar ahli sunna val jamoaning haq imomlaridir deydilar. Ibn Hajar Asqaloni aytadilarki, Ash'ari va Maturidiylar ahli sunnaning hidoyatdagi imomidir deydi. Ahli sunnaning muassisi, ta'sischilari, uchriditillar ya'ni firmaning uchriditillari tashqaridan kelib olib ularni chiqarib olib biz haq yo'ldamiz deb firmaga egalik qilyapti ba'zilar. Men bugungi tilni lug'ati bilan aytayapman. Ahli sunna val jamoaning muassisi, ta'sischilari Ash'ari Maturidiylar aqidada. Yana Sodiq Samarqandiy birodarimiz umumiylashtirib olyaptilar. Asli salafiyman deb yurgan birodarlarimiz yaqinda ko'rdik, Yusuf Davron chiqib olib nechta dars qildi. Ash'ariyni adashganga, Maturidiyni adashganga chiqarib dars qildi. Hatto ba'zi masalalarda kufrga tushgan ular dedi. O'zlarini kofir demasak ham amallari kufr dedi. Ochiq konkret gap bu birodarlar. Gapni aylantirishga hech qanaqangi hojat yo'q. Mustafa Zabidi İhya ulumiddinni sharhida aytganlar. Tarixda ahli sunna val jamoa deb mutlaq ishlatilsa, iza utliqa ismu ahli sunnati val jamoa yurod biha al ash'ari val maturidi degan. Tarixda ahli sunna val jamoa deb mutlaq zikr qilib ketilsa, ash'ari maturidiylar tushunilgan. Savodul a'zam kim? Tarixga qarang. Savodul a'zam katta jamoat kim? Millionlagan ulamolar, millionlagan musulmonlar bor. Ash'ari, Maturidiy atrofiga jamlanib, ahli sunnaning manhaji, maslagi sifatida kelgan. Hasanxon qori bir suhbat qildi, o'sha joyda sanadi katta-katta ulamolarni. Imom Navaviy, Ash'ari, Ibn Hajar Ash'ari, Haytami, Ash'ari, Imom G'azoli, Ash'ari, Hanafi mazhabidagi bo'lgan ulamolarning 100% Maturidiy. Bizning diyorlardagi 100% Burhoniddin Malg'iloniy Maturidiy, Kosoniy Maturidiy, Abu Lays Samarqandiy Maturidiy. Sanasangiz tosh bosadigan tarixda juda katta jamoat hammasi Maturidiy yoki Ash'ari bo'lgan. Chiqqaniga 100 yil bo'lmagan, 1 asr bo'lib bo'lmagan salafiy tushunchalar bugun Ash'ari Maturidiylarni adashganga chiqarib, Mu'tazila Jahmiylar bilan bitta safda zikr qilyapti. Birodarlar, xatar bu. Mana bu xatarni tushuntirib qo'yish uchun bu gapni gapiryapman. Menga yana qaytib aytaman, shaxsiy manfaat yo'q. Qaytanga bu masalalarda o'zi ko'rkorona Sodiq Samarqandiyni yuzlari ko'zlaridan yaxshi ko'rib qolib, ko'rkorona yaxshi odam ekan, chiroyli gapirar ekan deb yurgan odamlar surishtirmasdan turib menga dushmanlik qilyapti. Bir qanchalari o'zim bilan suhbatlashganda masalani angladi, tushundi. Lekin do'stlar, biz Sodiq Samarqandiyni ma'sum demaymiz. Abror Muxtor Ali ma'sum emas. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf ma'sum emas. Abduvali Qoraka ma'sum emas, Obidxon Qoraka ma'sum emas. Nimaga ergashamiz? Hadis shariflarda kelgan tarixdagi ummatning ijmosiga ergashamiz. Ash'ari Maturidiylar haqida o'zi uzuq yuluq gaplarni eshitib olib, Yusuf Davronga o'xshagan birodarlarimizni
ilmiy asos bilan surishtirilmagan gaplarini eshitib olib adashgan deb yurganlar o'sha Yusuf Davronga yoki Sodiq Samarqandiy birodarimizga savol beringlar. Savol. Imom Ash'ariyni to 7-chi asrgacha islom ummatida tanqid qilgan yagona bir dona ahli ilm bormi? 7-chi asrgacha Ibn Taymiya rahimahullohgacha. Imom Maturidiyni 7-chi asrgacha tanqid qilgan islom tarixida odam bormi? Yo'q, hech kim tanqid qilmagan, chunki butun xalq, millat bir ittifoq aytishganki, Ash'ariy Maturidiy haq deyishgan. Keyin 7-chi asrdan keyin yangitdangan boshlangan, bular adashgan, o'zlari to'g'ri edi, shogirdlari adashgan, keyinchalik o'zlari ham adashgan deb ketishdi. Bu nima misolga o'xshaydi? Sizlarga misol keltiraymi? 1953 yılda Hizb-i Tahrir cemaasını teşkil kılıp وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّتُنْ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنَحَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ ayetini okuyup 1954 yılda Hizb-i Tahrir için nazil bugün bu ayet degen gap yok şeydi. Ungeçe Hizb-i Tahrir'e azabı bulmayan adamlar değil mi buldu? Ben şuna kegeplerini eşittim Hizbilerden. Buhari'yem adaşken, Palansiyem adaşken deyipti. Haqni 1954 yilga kelganda Nabahoniy topdi deyapti. Qanaqasiga 7 asrdan 5 asr yoki 4 asrdan keyin Ash'ariy Maturidiylarni adashganga chiqaradi. Nimaga? O'sha davrlarda buni o'zini sabablari bordir-da, lekin bugungi kelganda aytamizki, Ash'ariy Maturidiylik kim uni adashgan desa, o'zi adashganligini isbotlaydi. Hech qachon Ash'ariy Maturidiylarning obro'siga putur yetkaza olmaydi. Kim ularga qarshi til uzatsa, o'zini Alloh subhanahu va taolo shanini tushirib qo'yadi. Chunki ular ulug' zotlar, birodarlar. Ularni tamomiy hayotlari, joniy mollari, hayoti, ko'zi nurlari hammasi ahli sunnaning himoyasi uchun sarflangan. Hadis bitta Imom Termiziyda kelgan hadis emas. Sodiq Samarqandiy birodarimiz keltirgan yagona shu hadis emas. Ma ana alayhi va ashabidan boshqa hadislar ham bor. Alaykum bil jamaa hadis ham bor. Tabaroniyning rivoyatida. Ibn Hajar Asqaloniy sanad sahih degan buni. Payg'ambar alayhi salatu va salomning yo'llari haq ekanligi, Qur'oni Karimning haq ekanligi to'g'risida hech kim ixtilof qilmaydi, lekin uni qanday tushuntirishga bog'liq. Abu Hanifalar tushuntirgani bilan Abu Hanife rahimahulloh bizga tushuntirgani bilan bugungi kundagi Sodiq Samarqandiy birodarimiz tushuntirgani o'rtasida juda katta farq bor. U kishi ham hadis o'qib tushuntirmoqchi, Abu Hanife rahimahulloh ham hadis aytib tushuntirgan. Biz Abu Hanifaga ergashamiz. Shuning uchun Ash'ariy Maturidiylikka yana til uzatadiganlar o'zi bilib bilmasdan bu haqida, bu masalalar to'g'risida har turli masala mavzularni qo'zg'aydiganlarga to'xtanglar deymiz. Ba'zilari endi Maturidiy Ash'ariylarga tanqidlar bo'lgan, undoq bo'lgan, mundoq bo'lgan deydi. Tanqid birodarlar, o'z davrida tanqidlar zafar topmagan. 4 asr tanqid qilman, yuqoridagi gapim biroz noto'g'ri tushunganlarga yana izohlab ketay. Tanqid Abu Hanifaga ham tanqid bo'lgan. Bu degani Abu Hanifa rahimahullohni yo'ldan adashganligiga dalolat emas. Abu Hanifani tiriklik paytlarida tanqid bo'lgan. Imom Buxoriyga tiriklik paytlarida tanqid bo'lgan, lekin zafar topmagan. Jamiyatda islom ummatining orasida hamma bil ittifoq uni qo'llab-quvvatlab, "Ha, Abu Hanifa adashgan ekan" deya olmagan hech kim. "Ha, Imom Buxoriy adashgan ekan" deya olmagan. Bir asrga o'tib-o'tmasdan Imom Buxoriy yana maydonda o'zining imomligi bilan turib bergan. İmam Ash'ariy, İmam Maturidiylarga zamonlarida kim tosh otgan bo'lsa, kim uni tanqid qilgan bo'lsa, shoz gap fikr bo'lib qolib ketgan. 7-chi asrga kelganda bu keyinchalik bir ko'tarildi, yopilgan. 19-chi asrga kelganda Muhammad ibn Abdul Vahhab rahimahullohning o'sha yopilgan qozonni ochganlaridan keyin davlat strukturasida ideologiya sifatida qabul qilingandan keyin Ash'ariylar, Maturidiylar adashgan deydigan bolachalar dunyoga kela boshladi. O'sha inkubatordan chiqqan tushunchalar bular.
Biz aytyapmiz. Men sizlarga bir narsani har doim ta'kidlayapman. Nomini har turli qo'yib olib bekinib yurgan, balki orqasida o'sha biz tanqid qilayotgan shaxslar yoki ularning shogirdlari bo'lgan birodarlar. Nimadan chekinasizlar? Nimadan qo'rqasizlar? Biz har doim chiqib aytyapmiz. Kelinglar, ummatni boshini garang qilmanglar, chiqinglar, yuzma-yuz Zoom programmasida o'tiraylik, gaplashaylik. Bunaqa imkoniyat ilgari bu yo'q edi. Kel yuzma-yuz gaplashasanmi? Desa ilgari qo'rqamiz, sen bizni undoq qilib yuborasan, mundoq qilib yuborasan derdi. Yolg'on gap. Bizni hayotimizda kimnidir qamatganimizni inson zoti ko'rgan emas, ko'rmaydi ham. Chunki biz hech kimni qamatmaymiz. Chunki qamash, qamatish bizni qo'limizda emas. Endi o'sha bahona qolgani yo'q hozir. Yuzini ham ko'rsatmasin, Zoomga chiqsin, o'tiraylik, gaplashaylik. İlim ortada tursun, hamma siyosatni chekkaga suraylik. Ash'ariyni gaplashmoqchimizmi? Kelinglar gaplashaylik. Qayerda xato? Qur'on sunnatni o'rtaga qo'yaylik, fahmda sahobalarning fahmini, salaflarning fahmini qo'yaylik. Ibn Taymiyya rahimahullohni misol keltirib, Ash'ariylarni adashgan deyishga hech kim haqqi yo'q. Ibn Taymiyya 7-chi asrning insoni. Alloh rahmat qilsin. Boshimiz ustiga millatning imomlaridan haqiqatda to'g'ri. Lekin Ash'ariylardan ustun emas bu kishi. İmam Ash'ari 3. asrning insoni. İmam Maturidiy 248-yilda dunyoga kelganlar. Biroz ixtilof bilan 333'da dunyodan o'tganlar. Ash'arilar hamma sifatni oladi. Bugun degan nomni qo'yib olgan. Sizga birodarim, bugun degan nomni qo'yib olgan. Bunaqangi devorni orqasidan turib inson ovozi yoki hayvon ovozini chiqarishdan foyda yo'q. Yuzma-yuz kelib gaplashish kerak. Imomlar haqidagi gapni orqaga, o devorni orqasiga o'tirib olib sayrash bilan ummatga uni yetkaza olmaysiz. Sizga auditoriya beramiz. Mana hozir 460'dan ortiq odam ko'rib turibdi. Zoomga qo'shsak minglagan odam kiradi. Bahsni maydonga e'lon qilamiz. Sodiq Samarqandiy birodarimga, Yusuf Davron birodarimga, o'shalarning tarafini olib turgan Madinai Munavvarada necha yil o'qigan, Misrda qancha o'qigan, Turkiyada qancha o'qigan birodarlar bo'lsa, ey birodarlarim, sizlarga bo'lgan muhabbatim tom. Lekin Ahli Sunna val Jamoaga qarshi bunaqangi ixtilof qilishni to'xtatinglar. To'xtatinglar buni. Kelinglar yuzma-yuz gaplashaylik, xatoimizni aytib beringlar, biz xatoga ergashmoqchi emasmiz. Biz xatoga ergashmoqchi emasmiz. Xato bo'lsak isbotlanglar bizni. Nimaga bugun deb nom qo'yib olgansiz? Madinai Munavvaradagi munofiqlar o'zlarini yuzlarini ko'rsatmasdi. Qo'rqmaysizmi? Allohdan xijolat qilmaysizmi? Madinai Munavvaradagi munofiqlarning sifatlari sizda topilib qolishligidan xavotir qilmaysizmi? Nimaga din uchun g'ayrat, hamiyat qilmaysiz? Nima uchun islom ummatini hidoyati uchun o'zingizni o'rtaga qo'ymaysiz? Nimaga? Munofiqlardan nima farqingiz bor? Oysha onamizni zinoda ayblagan, fahshda ayblagan munofiqlarning kimligini hech kim bilmaydi. Nimaga? Yuzini ko'rsatmagan ular fitnani tarqatib yorib, orqaga bekam olishgan, bugun deb nom qo'yib olib, misol uchun. Butta yozovurishlikdan nima foyda bor? Masalan, 1 tinga olmaydi sizni gapingiz odamlar. Chiqing. Sodiq Samarqandiy birodarimiz, keling, yuzma-yuz gaplashaylik. Nimaga Ash'ariy Maturidiylarga bunchalik hasadinglar bor, ya'ni g'arazinglar bor, nimaga? Nima sabab? Nima qildi ular sizlar uchun? Sizlar o'sha salafiy tushunchasini, sizlar o'sha Muhammad ibn Abdul Vahhab rahimahullohni ideologiyasi bilan Usmoniy xilofatiga qarshi chiqqan bir davlatni dinini, ya'ni qo'shtinoq ichida himoya qilib nima manfaat ko'rasiz? Nima manfaat ko'rasiz? Ularni qilayotgan ishlarini xato ekanligini o'zaro suhbatlarda o'zingiz e'tirof qilgansiz, bilasiz uni. Mana shu masalada biroz to'xtalay dedim. Ko'ryapsizlar, mana maydonda aytyapmiz bularga. Aytayotgan gapimizni xohlasanglar, hozir yoddan hech narsa, ya'ni odamlarga boshqa mavzuga o'tmasdan shuni o'zini bahs qilaylik deyishdan boshqa gap gapirmayapmiz.
bekirim alıp namımızı bugün koyu alıp yok ki abu falan koyu alıp fitne fesat kozgama yapmış. Doğrusuna eti yapmış. Hata bulsak doğrulaylar. Tan olaylık. 3 gün aldın. Menge bitti. Zoom'da link geldi. Kırsam özür yok degen cemaa. Özür yok degen cemaa var. Toshkentda ham yuribdi bular bolalari, har joyda bor ular. Bular o'ta haligi qattiq bo'lgan bolalar. Diniy saviyasi pastligi aniq, lekin o'zidan boshqani hammaga uzr yo'q deydi ular. Kofir hamma degani u. Hammani kofir deb uzr yo'q, uzr bermaydi. O'sha jamoat, men kirdim, Abror Muxtor Ali yozib turibdi. O'tda bittasi gapiryapti. Shunaqa gaplarni gapiryaptiki, atrofida dinni, shariatni bilmagan odamlar hang mang bo'lib turibdi. Men unga keyin, "O, noto'g'ri, men usul noto'g'ri-ku, nima deyapsiz?" desam, Abror Muxtor Ali yozuvim, meni nomimni najas deb o'zgartirib qo'ydi. Uzr yo'qchilar, hech qanaqa gapsiz yo'q hali. Yaxshi u joyda bir insofli birikta bolalar bor ekan, Yahyo degan bir bola, yana boshqalari. Nimaga bunaqa qilyapsanlar? Mana keldi ahli ilm man deyapsanlar sanlar. Dinni aytyapsanlar, aytsin gapini eshitaylik deyishdi. Keyin boshladik takfir mavzusi. Ana o'shalar Maturidiy ash'ariylarni yo'qqa chiqaradigan odamlar. Boshladik takfir mavzusini boshladik. Takfir mavzusida takfirni asoslari bor. 3 ta asosdan tashqari takfir yo'q. 3 ta asos bilan takfir qilinadi. Birinchisi fe'lda, ikkinchisi tilda, uchinchisi istihzo. Mana shu 3 ta rukun bilan takfir qilinadi. Men undan so'radim. Mana shu 3 ta rukunni bilasizmi? Nima asosda takfir beryapsiz? Mana musulmonlarga nima asosda takfir qilasiz desam, kofirlar yurtida kufr hukmi bir xil deyapti. Mana 3 ta asosni bilasizmi desam, "Yo, menga ayting ilim bo'lib qoladi" deydi. "Ey inson, sen hali o'qimasdan, o'rganmasdan, bilmasdan takfir masalasini ko'taryapsan. Atrofingda 20 ga yaqin odam ergashtirgansan. Qiyomatda qanday javob berasan bularga?" Qanaqa javob berasan? Sen takfirni usulini bilmaysan. Usulini bilmasdan takfir masalasida o'zingdan boshqalarni kofir deyapsan. O'ylayapsanmi nima qilyapsan sen? Desam, u yoqqa aylantiryapti, istilohini bilish shart emas, anaqa qilish shart emas. Zupari gaplari. Istilohini bilish shart emas. To'g'ri, lekin tahoratni bilmasdan namoz o'qish namoz bo'lmaydi. Qanaqasiga takfirning shartlarini bilmasdan odamlarni takfir qiladi? Abbas radhiyallohu anhu deydi bittasi. Abbas radhiyallohu anhuga payg'ambarimiz hukm senga bir xil tushadi deganlar, shu bizga dalil deydi. Axir u urush vaziyati, urush vaziyati bilan tinchlik vaziyatini qanaqa taqqoslaydi? Hozir tinchlik vaziyatidamiz. Qanaqa qilib O'zbekistondagi musulmonlarni kofir deymiz? Qanaqa qilib Amerikada yurgan men musulmonman deb yurgan odamlarni kofir deymiz? Ular dorul harb emas, dorul ahd. Ibn Abbosni Abbos radhiyallohu anhu ni musulmon ekanini payg'ambarimiz yaxshi bilardilar. Tarixda aniqki Abbosni radhiyallohu anhu payg'ambarimiz Madinai Munavvarada o'zlari uchun quloq vazifasini bajarishlikka tayinlaganlar. Biroz qo'porroq gapildim. Ya'ni Ibn Abbos radhiyallohu anhu Madinadagi vaziyatni o'rganib Rasululloh yetkazib turganlar. Faqat zohirda ular bilan birga kelganlari uchun asr tushgani uchun fidya to'laganlar. O'shaning uchun hukm shu vazinga o'tgan. Bularni aytayapti. Oxiri yarim soat, 1 soat gaplashgandan keyin ular birortasi aytayotgan gapini din asosiga suyantira olmaganligini ko'rdi. Men afsus qildim o'zim yozib olmaganimga. O'tib yozib olganlar bo'lsa, uzr yo'qchilar, kirasizlar bilaman. Yozgan bo'lsanglar qo'yinglar. Qo'yinglar, endi rijol bo'linglar. Yozganinglarni qo'yinglar. Uzr yo'qchilarning naqadar uzri yo'qligini ko'rsatib qo'ydim. O'zlariga uzr yo'q. Hujjat bilan gapirishimiz kerak birodarlar. Xullas, umumiy xulosa birodarlar. Ahli sunna val jamoa Sodiq Samarqandiy birodarimiz aytganidek, ismlar bilan shart emas degan gap noto'g'ri. U ism emas, ma'no asos degan narsa fiqhda birodarlar. Fiqhda bilmasdan hadiya qildim deb yorsa sotdim degan narsani. U hadiya qildim degan narsasi sotdim degan niyatiga bog'liq bo'ladi.
uni aqidada shariatda aniq bo'lgan ismlar bilan nomlangan jamoalarga qo'llab bo'lmaydi. Ahli sunna val jamoa haq yo'lda birodarlar. Xavorijlar haqda emas. Jahmiylar haqda emas. Jabriylar haqda emas. Ular ism bilan, musammo bilan chiqqan, xavorijlar musammo bilan chiqqan, ular haqda emas. Haruriya deb nom qo'yilgan ularga haqda emas ular. Ash'ari Maturidi deganda ism bu joyda, aqida e'tiqod haqida gap yo'q. Ash'ari Maturidiylar ismga musammo emas ular. Ular ahli sunna val jamoaning imomi sifatida musammo. Abu Hanifa Hanafi mazhabiga musammo bo'lgani singari. Imom Malik Malikiylarga ism bo'lgani singari. Imom Shofiiy Shofiiylarga ism bo'lgani singari bu joydagi ism ularning ahli sunna ekanligidan musammo. İbn Taymiyye rahimahullah "Man Ash'ariman" deganlari İbn Hajar Asqaloniy Fathul Bariyni sharhida turibdi. O'qimagan bo'lsangiz, bugun erta borib o'qib qo'ying uni. "Man Ash'ariman" deb boshlariga Ash'arilarning kitobini ko'tarib, qozini oldan chiqib ketganlar, lekin bu yo'lga davom etmaganlar. Yana o'sha ma'noda o'zlarinikini olg'a surganlar deydi ulamolar. Shu bilan birga yana qaytib aytaman, Ash'ari Maturidiylarga til uzatavermanglar. Hozir mana, hozir. Alaykum bil jamoa. Jamoatni lozim tuting. Alaykum bis savodil azam. O'sha hadislarning davomi. Katta jamoatni lozim tuting. Ibn Mojaning rivoyati. Falsafa aytmayapmiz biz, hadis aytyapmiz. Safsata aytmayapmiz biz, hadis oyat fahmi sahobani gapini gapiryapmiz. Xo'p. Salafiyman degan odamlar bugungi kundagi musulmon ummatining ichida 3% 5% tashkil qilmaydi. Tashkil qilmaydi birodarlar. Ash'ari Maturidiyman degan odamlar 98 97 95% tashkil qiladi. Dunyoni hammasini statistikasini oling. Bugungi kundagi katta jamoat misoliga bu dalil bo'lmasa-da, lekin Ash'arilik Maturidiylik aqidasi teologiyasi bu 95-98%ni har doim tashkil qilgan yer yuzida. Har doim tarixga qarasangiz ham, keyin ham, bugun ham. Hattoki davlatni xavorijlar egallab olsa, mutazilalar egallab olsa, shiyalar egallab olsa ham ideologiya Ash'ari Maturidiylikda g'olib bo'lgan. Bu gaplarimiz maydonda birodarlar, hali jonimiz tanimizda, o'lib yo'qolib ketganimiz yo'q, yoki Marsda, yoki Jupiterda yashamayapmiz, maydondamiz. Agar dinga hamiyatinglar bo'lsa, g'ayratinglar bo'lsa, shariatga haqiqiy ma'noda tashvishinglar bo'lsa, ixtilofni yig'ishtiringlar, ummatni oldiga chiqinglar, qarshinglarda Ash'ari Maturidiylarni himoya qilaman, sizlar aytayotgan gapinglar xato degan odamni to'xtatinglar. Mana sizlarga imkoniyat. To'xtata olmaysizlarmi? İlmiy salohiyatinglar o'zingizlarni shaxsiy safsatanglarga suyanib qolganmi? O'zingizlarni yondirmanglar. Yondirmanglar o'zingizlarni. Bizga qarshi yozayotgan odamlarga e'tibor qilinglar-da, 99% troll. Nimadan qo'rqasizlar? Nimadan? Bugun sizga savol. Nimadan xijolat qilasiz? Nimadan qo'rqasiz? Madinai Munawvarada berkingan munofiqlardan ajrang. Bo'lmasa qiyomat kunida Alloh taolo "Vamtazul yawma ayyuhal mujrimun" deydi. Alloh taolo ajratadi mujrimlarni alohida. O kunga bormasdan tavbaga ulguring. Subhanaka Allohumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruk wa natubu ilayk. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.